Assalomu alaykum yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda koronavirus bilan zararlanish holatlari hamon ortmoqda. COVID-19 ga qarshi emlashning ikkinchi bosqichi boshlandi. 9 may oldidan urush va mehnat faxriylariga hurmat va ehtirom ko'rsatilmoqda. Navoiyda fermerga zarar yetkazildi. Endi bu zarar qoplab beriladimi? Jizzaxda bozorda iste'molga yaroqsiz go'sht sotilayotgani aniqlandi. Hindiston ortidan Nepalda ham COVID-19 infeksiyasi juda tez tarqala boshladi. Dasturimizni yurtimizdagi koronavirus bilan bog'liq vaziyatga oid xabar bilan boshlaymiz. 4 may holatiga ko'ra mamlakatimizda yana 404 nafar shaxsda infeksiya qayd etildi. Eng ko'p kasallanish Toshkent shahrida, ya'ni 208 nafar shaxsda qayd etilgan. Shu bilan birga kun davomida 277 nafar bemor sog'ayib, davolanish ko'rsatkichi 96%ni tashkil etmoqda. Ayni paytda tibbiyot muassasalarida 3534 nafar bemor davolanmoqda. Koronavirusga qarshi kurash doirasida vaksinatsiya ishlari ham olib borilmoqda. 4 may kuni mamlakatimiz bo'ylab jami 52 mingdan ortiq kishi COVID-19 ga qarshi vaksina olgan. Shu bilan bir paytda koronavirusga qarshi emlashning ikkinchi bosqichi ham boshlandi. Xo'sh, vaksinatsiya punktlarida ikkinchi bosqich emlash ishlari qanday tashkil etilmoqda? Muxbirimiz Lobar Mirsoatova poytaxtimizdagi 37-chi oilaviy poliklinikada tashkil etilgan jarayonlar bilan tanishdi. Vaksinatsiya bu kasallik profilaktikasi, xususan koronavirus infeksiyasini to'xtatish va bu virus olib keladigan og'ir asoratlar hamda o'lim holatlarini kamaytirishning eng maqbul yo'lidir. Mutaxassislar infeksiya tarqalishini jilovlashni nazorat qilish uchun aholining 70-80%ini vaksinatsiya bilan qamrab olish talab etiladi deb hisoblashmoqda. Salkam bir oy avval emlangan keksalar va tibbiyot xodimlariga ayni paytda ikkinchi marotaba vaksina qilinmoqda. Birinchi vaksinani qachon olgan edingiz? Birinchi vaksinani aprel oyida olgandim, 28 kun bo'ldi. Bu ikkinchi vaksina olgani keldim. Yoshim 56da. Nojoya ta'sirli bo'lgani yo'q. Har bittamiz o'zimizni himoya qilishimiz kerak, oilamizni himoya qilishimiz kerak, vaksina olishimiz kerak. Emlanishga ikkinchi bor kelgan har bir fuqaro tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, kerakli tavsiyalar berilmoqda va kuzatuvga olinmoqda. 3 kungacha cho'milmaslik va 3 kunning ichida yengil parhez ovqatlarni iste'mol qilish degan narsalarni biz tavsiya qilamiz, chunki bu vaksina bo'lganchu har xil nojo'ya ta'sirlarni ko'rsatishi mumkin. Aholi ko'proq qaysi vaksina bilan emlanyapti? Aholimiz ko'proq Xitoy vaksinasini olishdi. Xitoy bilan O'zbekistonning hamkorligidagi vaksinasini. Ammo tibbiyot xodimlarimiz ko'proq AstraZeneca Hindistonnikini olishdi. Mutaxassislar ma'lumotiga ko'ra, vaksinadan keyin hosil bo'ladigan immunitet qancha muddatga saqlanishini hali dunyo olimlari to'liq o'rganganicha yo'q. Agar infeksiyaga qarshi antitanachalar uzoq muddat saqlanmasa, ushbu vaksina bilan ham xuddi gripp virusiga qarshi emlanganimiz kabi har yili emlanish talab etiladi. Bundan tashqari, hozircha bolalar va homilador ayollarga vaksina qilinmayapti, chunki ular uchun hali vaksina yaratilmagan. Shunday ekan, vaksina olish uchun mo'ljallangan aholi qatlamining barchasi o'zlari va yaqinlari salomatligi uchun ham emlanishlari zarur. Lobar Mirsoatova, Ilyos Zamonov, Yoshlar. 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan urush qatnashchilarini yo'qlash mamlakatimizda an'anaga aylangan. Va bu an'ana o'lmas qadriyatlarimizning yuksak ifodasi desak, menimcha xato bo'lmaydi, to'g'rimi? Albatta. Toshkent shahridagi tumanlar hokimlari, Toshkent shahar hokimi o'rinbosari boshligida poytaxtimizda istiqomat qilayotgan urush va mehnat faxriylari holidan xabar olishmoqda. Jarayonlardan Azizaxon Ilyosxonova xabar qiladi. 2. jahon urushining insoniyati boshiga solgan dahshatlari, boy berilgan o'g'lonlar hayoti, ayollar nolasi yu farzandlar yig'isini unutib bo'lmaydi. Aslida unda g'oliblar bo'lmagan. Bu hodisa bashariyatning nafs oldidagi mag'lubiyati edi. Toshkent shahri hokimining birinchi o'rinbosari Baxtiyor Rahmonov Bektemir tumanida istiqomat qilayotgan urush va mehnat faxriysi Saydali Matisoqovning xonadoniga bordi. Prezident va'da qilgan mukofot puli, sovg'a-salomlar otaxonga topshirildi. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Marat Hakimov esa jonli ijrodagi qo'shiq orqali o'sha davr muhitini yodga soldi. Я влюблённый и смущённый пред тобой, клён зелёный да клён кудрявый.
So'ng rahbariyat Sergeli tumani hokimi Elbek Shukurov bilan birga hududda yaqinlari hamrohligida umrguzaronlik qilayotgan Alim ota Qurbonov uyida bo'lishdi. O'zining muborak 96 yoshini qarshilagan urush qatnashchisiga ham 12 million so'm pul mukofoti topshirildi. Navbat Mirobod tumanidagi urush qatnashchilarining holidan xabar olishga yetdi. 97 yoshli Vera Pavlovna tibbiy hamshira sifatida uzoq vaqt frontda xizmat qilgan. Я родом из Украины. Men asli ukrainman. Hamshiralikka o'qiganman. Shaxtaning tibbiy punktida hamshira bo'lib ishlaganman. Urush boshlangach bizni ham frontga yuborishdi. Ko'plab operatsiyalarda hamshiralik qilganman. Yaradorlar ko'p bo'lardi. Belarusiyani ozod qilishda ishtirok etganmiz. Germaniya tomon ham yurganmiz. Vera Shirvanova o'z fotosuratlari bilan ham bo'lishdi. Urush yillarini titroq ovoz bilan xotirladi. Muborak oyda yurtimiz bo'ylab urush va mehnat faxriylarini ziyorat qilish davom etyapti. Azizaxon Ilyosxon va Rahmatilla Qudratov yoshlar. Oliy Majlis Senatining Yoshlar, Madaniyat va Sport masalalari qo'mitasi hamda xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining qo'shma yig'ilishi bo'lib o'tdi. Toshkent shahar hokimligida o'tkazilgan tadbirda mahalliy budjet mablag'lari sarflanishida jamoatchilik ishtirokini ta'minlash hamda xalqsevar, xalqparvar komissiyalar faoliyati ko'rib chiqildi. Ma'lumot berilishicha, mazkur komissiya mamlakatimizda qurilayotgan namunali uylarni aholiga berish tartibini nazorat qilib, bu boradagi muammolarni o'rganadi. Hozir shu haqda Shaxsan prezidentimiz o'zini tashabbusi berildiki, bu yil xabaringiz bor, 1-sentyabrga qadar 53 ming xonadonga namunali uy-joy beriladi. Siz bilan biz vazifamiz endi shu xalqparvar komissiyani ichiga kirib yordam berish deputatlar. O'zini okrug darajasida joylarga chiqadi. Shu deputat o'zini okrugidan ro'yxat bo'lsa, oladida bafurja o'rganib, kengashga hisobot berish kerak. Bu odam to'g'ri kirsa bo'ladi ro'yxatga. Endi bu odamda uy-joyga ehtiyoji bor. Degan narsaga sizlar javob berasizlar ro'yxatga. Yig'ilishning asosiy masalasi mahalliy byudjet mablag'lari sarflanishida jamoatchilik ishtirokini ta'minlash masalasi bo'ldi. Qayd etilishicha davlatimiz rahbarining byudjet jarayonida fuqarolarning faol ishtirokini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori asosida 2021 yil may oyidan boshlab tuman shaharlarda, 2022 yil 1 yanvardan e'tiboran esa respublikamizning barcha tuman shaharlarida davlat byudjetining 5% ni jamoatchilik fikri asosida shakllantirish yo'lga qo'yildi. Bu yil 2021 yildan tajriba tariqasida 14 ta tuman tanlangan. Bunga mablag' 2021 yilda davlat byudjetida tomonidan 92.7 milliardga yaqin pul mablag' ajratildi. Xususan Toshkent shahrining bitta tumani tanlangan, Uchtepa tumani. Albatta bu Uchtepa tumaniga 5 milliard 622 million so'm ajratib berildi va bitta jamg'arma tashkillashtirilgan fuqarolar uchun jamg'arma degan o'sha jamg'armaga o'tkazib berilgan. Navbatdagi masala mintaqaviy yo'llarni ta'minlash uchun yoqilg'i birligidan undiriladigan tushumlar masalasi bo'ldi. Yig'ilishda deputatlarni tushumlarning taxminiy summasi, ularning sarflanishi, asfaltlar uchun ajratiladigan mablag'lar qiziqtirdi. Biroq Moliya vazirligi xodimi bu savollarga aniq javob qaytara olmadi. Pul bir yilga taqsimlanyapti. Mana bizlar iste'molchimizda biz ham benzin quyamiz. Shundan bir 600 milliarddan ko'p degan pul e'lon qildi. Shu to'g'rimi? Bir yilga. Hozir summasi bo'yicha agarda o'sha ruxsat bersangiz, sizga nima qilsam, yozma ravishda sizga ma'lumotni taqdim qilsam. Qaysi javob berganingizda men ikkinchi savol berardim. Mana masalan bizlarda ko'chada yuramiz, asfaltlar dabdala bo'lib ketgan joylar bor. Agarda shu asfaltlar mana masalan Mirobod tumani yoki Yashnobod tumanida asfaltlar ko'chadagi katta yo'llar buzilsa, shunga biz kutib o'tirishimiz kerak emas. Shu har bir tumanda o'zi shuni tuzatadigan tashkilot bo'lsa, shu tumandagi shu asfaltlarga ayniqsa shu katta ko'chalardagi javob beradigan qilib majburiy qilib qo'ysangiz, ertaga ular shuni tuzatmasa, buzilgan mashinaga ya yarilgan, yirtilgan balonlarga shular bo'yniga, shuni bo'yniga qo'yadigan bo'lgandagina bu tizim ishlaydi. Bo'lmasam tizim ishlamaydi. Yig'ilish davomida Oliy Majlis Senat raisining Toshkent shahriga tashrifi yakunlari hamda Senat va Kengash qarorlari ijrosini o'rganish masalalari ham ko'rib chiqildi. Gulnora Qoraboyeva, Asror Ibrohimov, yoshlar. Dasturlarimiz orqali xabar berganimizdek, joriy yilning 3-may sanasidan 7-mayga qadar yurtimizda Yangi O'zbekiston, Yangi Nigoh mavzuida media haftalik o'tkazilmoqda. Mazkur haftalik doirasida O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti yangi binosining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Shuningdek, haftalik doirasida jurnalist kadrlar tayyorlash masalalari mavzuida xalqaro konferensiya ham o'tkazildi.
Mass mediaga e'tibor va ehtiyoj kundan-kunga ortib borayotgan davrda milliy jurnalistika maktabini shakllantirish katta ahamiyatga ega. Jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti bugun yurtimiz media makoniga yuqori malakali kadrlarni tayyorlab, sohadagi tayanch oliy ta'lim muassasasiga aylandi. Mazkur universitet o'zining yana bir yangi zamonaviy binosiga ega bo'ldi. 3 yil ilgari biz shu yerga kelganda hech narsa yo'q edi. Kichkina kollej binosi, lekin bugun mana Toshkent markazida shunday mahobatli yangi jurnalistika binosi barpo etildi. Bilasizmi, birinchi yili bizda bor yo'g'i 101 ta talaba qabul qildik. 850 ta pandemiya sharoitida talaba qabul qildik. O'tgan yili. Bu yil esa 1000 ta va bizning talabalarimiz soni bugun 2000 dan oshadi. Tadbirga tashrif buyurgan mehmonlar yosh jurnalistlarni qutlab, O'zbekistonda so'z erkinligini ta'minlash bo'yicha erishilayotgan yutuqlarni e'tirof etishdi. Oxirgi 5 yil davomida so'z erkinligini ta'minlash nafaqat ommaviy axborot vositalarini qo'llab-quvvatlash, balki inson huquqlari prinsiplarini, inson huquqlari ideallarini O'zbekistonda yana ham ilgari surish barcha imkonlarini yaratish uchun juda ham ko'p ishlar qilindi. Chaqnab turgan ustozlarimiz, energiyaga to'la talabalarimizni ko'rib men bir narsaga aminmanki, O'zbekistonning kelajak jurnalistikasi juda ham professional va kompetent qo'llarda. Shundan so'ng jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining yangi binosi tantanali ochilib, rektor boshchiligida ekskursiya tashkil etildi. Innovatsion o'quv xonalari zamonaviy fikrlaydigan va ishlaydigan jurnalistlarni tarbiyalashga qaratilgani alohida ahamiyatga ega. Media dizayn. Hozir biz bolalarga 100 ga yaqin kompyuter oldik. Orasida juda kuchlilar ham bor. Biz o'zimiz SMM marketing o'rgatamiz. Bundan tashqari media dizayn, montaj qilish. Ya'ni bizda jurnalistlar video kontent ham yaratishadi, o'zlari programma qilishadi, dasturlar yaratishadi. Bu bizdan bitta shunaqa auditoriyamiz. E'tirof etish kerakki, mazkur universitetda qator hamkorlar ko'magida yurtimizdagi ilk multimedia studiyasi yaratildi. Mazkur studiyada talaba yoshlar jurnalistik ko'nikmalarini o'zlashtirishlari va yoshlar hayoti bilan bog'liq dasturlar tayyorlashlari mumkin bo'ladi. Jurnalist erkin ijodkor, uning zavq bilan ishlashida muhit ham katta ahamiyatga ega. Shu ma'noda universitet talabalari uchun ochiq osmon ostidagi kinoteatr, fotosuratlar ko'rgazmasi va tadbirlar, muloqotlar o'tkazish uchun bog' tashkil etildi. Tadbir jurnalist kadrlar tayyorlash masalalari mavzuidagi xalqaro konferensiya bilan davom etdi. Donoxon Xatova, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar. Ha, mana shu monitorda yerlarni ko'ryapsiz. Mana shu yerlar mojiroga sabab bo'ldi. Gap shundaki, Navoiy viloyatining Karmana tumanida yashovchi Farhod Umarov 2008-yilda niyat fermer xo'jaligini tashkil qilgan va unga tuman hokimi qarori bilan 56,5 gektar yer maydoni ajratib berilgan edi. Fermer xo'jaligiga qarashli 6,5 gektar yer maydoni Navoiy shahar hokimining 2020-yil 31-martdagi qarori bilan zaxiraga qaytarilib, obodonlashtirish boshqarmasiga kelajak bog'i tashkil etish uchun berildi. Ammo oradan 1 yildan ortiq vaqt o'tdiki, Navoiy shahar obodonlashtirish boshqarmasi fermerga yetkazilgan zararni qoplab bermadi. Farhod Umarov bu holatdan norozi bo'lib, Navoiy viloyat adliya boshqarmasiga murojaat qildi. Vaziyatni ko'ramiz. Niyat fermer xo'jaligi hisobidagi 6,5 gektar yer maydoni Navoiy shahar hokimligi zaxira yerlari hisobiga qaytarib olinganida, bu maydonda g'alla ekilgan va yana uzog'i bilan 3 oyda hosilni yig'ishtirib olish mumkin edi. Fermer shartnomada bu maydondan 20 tonna hosil olinishi belgilangan bo'lsa-da, ekinning baravj rivojlanayotganiga qarab 60 tonnagacha g'alla olishni cho'tlab turgandi. 2020-yil mana shu yerga kelajak bog'i tashkil etildi. Fermer xo'jaligimizga tegishli yer edi. Mana shu yerda unib o'sib turgan bug'doyimiz ustiga ketirib archani ektilar qilgan xarajatlarimizda to'lab beramiz deb va'da berishdi. Lekin shu kungacha to'lab berishmadi. 40 million 800 ming pul to'lab berish kerak edi. Endi uzoq davom etgandan keyin majbur bo'ldik shu viloyat adliya boshqarmasiga murojaat qilishga. Xullas, mana bu chiroyli sanada tamal tosh qo'yilgan kelajak bog'i fermerning o'z haqini talab qilib idorama-idora yurishiga sabab bo'ldi. Kelajak bog'i barpo etilgan maydon endi obodonlashtirish boshqarmasiga qarashli bo'lsa-da, archalar oralig'iga ekin ekish maqsadida bu yer Navoiy shahar hokimining qarori bilan yoshlarga 60 sotiqdan ajratib berilgan. Ammo hokimlik urug'lik kartoshkagacha olib berganiga qaramay, yoshlar bu yerdan aytarli hosil ham, daromad ham ola olmadi. Bu yil lubla o'g'itib qo'yganman, lubla ekmoqchiman. Lubla yaxshi bo'lyapti bu yerda.
Ne kartoshkadan ko'ra lobiya. Lobiya yaxshi ekan. Eksangiz kelib faqat suvni qo'yasiz, terib ketaverasiz. 13 yillik fermer Farhod Umarovning aytishicha, mazkur toshloq yerda faqat donli ekinlargina mo'l hosil berishi mumkin. Bundan ko'rinadiki, yoshlar bandligini ta'minlash maqsadida ularga yer ajratish masalasiga shunchaki qaramaslik lozim. Darvoqa, fermerning murojaati taqdiri nima bo'ldi? O'rganish jarayonida fermer xo'jaligidan 6,5 gektar yer maydoni kelajak bog'i, istirohat bog'ini bunyod etish maqsadida olib qo'yilganligi, biroq kompensatsiya to'lanmagan aniqlanib, tegishli hujjatlar bilan Karmana tuman iqtisodiy ishlar sudiga yuborildi. Sudning hal qiluv qarori bilan fuqaroga 40 million 843 600 so'm miqdoridagi pul mablag'i undirildi. Darhaqiqat, O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksining 206-moddasiga ko'ra, mulkdordan ekinlar joylashgan yer maydoni olib qo'yilganida unga yetkazilgan zarar to'liq qoplab berilishi shart. Kishi salomatligi uchun jismoniy mashqlarni rejali asosda bajarib turish lozimligi, shaxsiy gigiyena sanitariya qoidalarga amal qilish kerakligi haqida ko'p gapiriladi. Ammo iste'mol qiladigan oziq-ovqat mahsulotlari sifatiga yaroqlilik muddatiga hamma ham afsuski e'tibor qarataveradi. Keyingi vaqtlarda ayniqsa iste'molga yaroqsiz go'sht mahsulotlarini sotishga urinishlar haqida bir qancha lavhalar ham tayyorlandi. Televideniye va internet tarmoqlarida namoyish etildi. Biroq hali hamon bunday holatlar uchrab turibdi. Jizzax viloyati Paxtakor tumanidagi dehqon bozorida ham 194 kg iste'molga yaroqsiz go'sht sotilayotgani aniqlandi. Joriy yilning 15-aprel kuni Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi karantin bo'linmasi hamda Paxtakor tuman veterinariya va choradorlikni rivojlantirish bo'linmasi xodimlari bilan hamkorlikda Paxtakor markaziy dehqon bozoridagi savdo rastalari ko'zdan kechirilganda tadbirkorlardan biri iste'molga yaroqsiz hidlangan go'sht sotayotganligi aniqlandi. Xolislar ishtirokida hujjatlashtirib olingan 194 kg go'sht viloyat veterinariya boshqarmasiga qarashli laboratoriyaga namuna olish va tekshirish uchun yuborildi. Laboratoriyaning 20-aprel kungi qarori ga asosan yirik shoxli hayvonga tegishli bo'lgan ushbu go'sht insonlar iste'moli uchun yaroqsiz deb topilib, utilizatsiyaga yoqish yo'li bilan yo'q qilinishi belgilandi va obodonlashtirish boshqarmasiga qarashli chiqindi qabul qilish punkti hududidagi maxsus yama bekkerida jami 194 kg go'sht yoqish yo'li bilan yo'q qilindi. Kelgusida bunday holatlarga yo'l qo'ymaslik maqsadida mas'ullar tomonidan viloyatdagi dehqon bozorlarida tushuntirish ishlari olib borildi. Meksikada 3 kunlik milliy motam e'lon qilindi. Nepalda esa COVID-19 infeksiyasi juda tez tarqala boshladi. Xalqaro maydonda sodir bo'layotgan shu va boshqa voqealar tafsiloti xorij xabarlar sahifasidan o'rin olgan. Meksikada poytaxt metrosidagi halokatda hayotdan ko'z yumganlar uchun 3 kunlik milliy motam e'lon qilindi. Xabarlarga qaraganda, qurbonlar soni 25 nafarga yetgan. Ular orasida bolalar ham bor. Jasadlarning shaxsi aniqlanib, qarindoshlarga topshirilgan. Dushanba kuni Mexikoda metro ko'prigi poyezd harakatlanayotgan paytda avtotrassaga quladi. Voqea joyiga yetib kelgan yuzlab qutqaruvchilar va o't o'chiruvchilar bayroqlar og'ir beton bloklari ostida qolib ketgan odamlarni qutqarishdi. Qutqaruv operatsiyasi bir necha soat davom etdi. Kamida 79 kishi jarohatlangan. Shifoxonalarga yetkazilgan. Aytish joizki, Mexiko shahri metrosi dunyodagi eng gavjumlardan biri hisoblanadi. 12-chi tarmoqning qurilishini loyihalashtirish chog'ida jiddiy xatoliklarga yo'l qo'yilgani bois 2017-yilda yuz bergan zilziladan keyin konstruksiyada ko'plab yoriqlar paydo bo'lgandi. Shundan so'ng ta'mirlashlar olib borildi. Hozir tergov boshlangan. Hukumat aybdorlarni topish va halokat sabablarini aniqlashga va'da bermoqda. Nepalda koronavirusning yangi to'lqini avj pallasiga chiqdi. Bundan 2 hafta avval ham mazkur mamlakatda bir kunda COVID-19 ning yuqish holatlari soni bu darajada ko'p emas edi, ammo hozir infeksiya juda tez tarqalmoqda. So'nggi kunlarda bir sutkada 7,5 mingga yaqin odamda koronavirus aniqlanmoqda. Shifoxonalarda bo'sh joylar deyarli yo'q. Shuningdek, dori-darmonlar taqchilligi kuzatilmoqda. Sog'liqni saqlash vazirligining bildirishicha, vaziyat nazoratdan chiqib ketgan. Nepal bosh vaziri Xatka Prasad Sharmoli xalqaro hamjamiyatga yordam so'rab murojaat qildi. Har kuni shifokorlar bir necha lab bemorlarning hayotdan ko'z yumganini qayd etishyapti. Katmanduda krematoriyalarda jasadlar ko'pligidan ularning ba'zilarini ochiq osmon ostida yoqishga majbur bo'lishyapti. Epidemiologik vaziyat yomonlashgani sababli barcha ichki reyslar bekor qilindi. Xalqaro aviaparvozlar esa 6-maydan to'xtatiladi. Katmanduda 14-maygacha lockdown e'lon qilindi.
Yevropaning dori vositalar bo'yicha agentligi Xitoyning Sinovac vaksinasidan Yevropa ittifoqiga a'zo davlatlarda foydalanish masalasini ko'rib chiqyapti. Agentlikning ta'kidlashicha, tadqiqotchilar preparatning samaradorligini 50% dan 82% gacha baholashmoqda. Shimoliy Makedoniya va Chernogoriyada Xitoyning boshqa bir Sinovac vaksinasi bilan COVID-19 ga qarshi ommaviy emlash boshlandi. Ayni paytda Balkon davlatlarida koronavirusga qarshi preparatlarning tanqisligi muammosi mavjud. Faqat Serbiya bundan mustasno. Mazkur mamlakatga Xitoyning Sinovac va Rossiyaning Sputnik V vaksinalarning katta partiyasi olib kelingandi. Bu esa emlash kampaniyasini muvaffaqiyatli boshlash imkonini berdi. Islohotlar jarayonida fuqarolik jamiyati institutlarining roli va ijtimoiy sheriklikni amalga oshirishdagi muammolar hamda yechimlar. Poytaxtimizda o'tkazilgan yig'ilish ayni mavzuga bag'ishlandi. Mazkur tadbirda muxbirimiz Salobar Po'latova ham ishtirok etib, tadbir doirasidagi ma'ruzalar bilan tanishdi. Davlat va nodavlat sektorining hamkorligini kuchaytirish nimalarga bog'liq? Ajratilgan mablag'lar to'g'ri va shaffof sarflanyaptimi? Bu borada poytaxtda ahvol qanday? Shu kabi qator masalalar anjuman kun tartibidan o'rin oldi. Ham davlat sektori ham nodavlat sektorini birgalikdagi ishini rivojlantirish. Chunki nodavlat sektori juda yirik katta armiya hisoblanadi, ayniqsa Toshkent shahrida. Mana shu sektorni kuchidan foydalanish, potensialidan foydalanish albattaki oldimizga qo'yilgan ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish dasturlarini yanada samarali bajarishga o'zini hissasini qo'shadi. Tahlillarga ko'ra, so'nggi 4 yil ichida nodavlat, notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini qo'llab-quvvatlash maqsadida davlat byudjetidan 117 milliard so'm ajratildi. Bu ham tizimga e'tiborning o'ziga xos namunasi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi huzuridagi parlament komissiyasi raisi Adham Shodmonov shu kabi raqamlarni keltirish bilan bir qatorda ushbu tuzilmalar ishidagi muammolarni ham sanab o'tdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar 2021-2025 yillarda fuqarolik jamiyatini rivojlantirish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmonda belgilangan ustuvor yo'nalishlarga ham to'xtalib o'tishdi. Unda ifodalangan vazifalar xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi huzuridagi ijtimoiy sheriklik bo'yicha jamoat komissiyasi a'zolariga ham katta mas'uliyat yuklaydi. Aylanib chiqdik. Ko'p viloyatlarda hatto komissiya raisi ma'lum, qaysi komissiyaga raisligini bilmaydi. Shunday senatorlarimizni ham ko'rdik. Ko'p viloyatlarda senatorlar, endi sizlarda ham senatorda o'zgargan hozir. Nima komissiyaga rahbarlik qilyapsiz? Bu komissiyaning vazifasi nima? Bu nima uchun kerak o'zi viloyatga bunday komissiya degan savollarga biz javob topolmaganmiz. Biz mana shu majlis yig'ilishdan avval, 5-6 kun avval kelib, xuddi shu ahvolni o'rgandik, qani Toshkent shahrida o'zi qanday ekan. Toshkent shahri ancha faol. Shuningdek, ushbu yo'nalishda ochiqlik indeksini ishlab chiqish va amaliyotga joriy etish vazifasi adli organlarga topshirilgan. Muloqotda shu kabi vazifalarni sifatli va shaffof bajarish bo'yicha tavsiyalar berildi. Yoshlar qatlami doim alohida e'tibor qaratiladigan, ko'mak beriladigan, qo'llab-quvvatlanadigan tabir joiz bo'lsa, millatning, davlat va jamiyatning taqdiridir. Shu bois ham yurtimizda yoshlarga oid davlat siyosati alohida qonun sifatida ishlab chiqilib, joylarda yangi tizim asosida manzilli ishlar olib borilmoqda. Jumladan, respublika ishchi guruhi Surxondaryo viloyatida yoshlar bilan ishlash bo'yicha yangicha tizimni joriy etishga qaratilgan yoshlar dasturining ijrosi yuzasidan o'rganishlar olib bordi va yoshlar daftarida ismlari qayd etilgan yoshlarning taqdiri bilan qiziqdi. Hozir shu haqda. Surxondaryoning 56762 nafar yigit-qizlari yoshlar daftariga kiritilgan edi. 2021 yil davomida 56762 nafar, shundan birinchi chorakda 15473 nafar yoshlarning bandligini ta'minlash belgilangan bo'lib, bugungi kun holatiga 30280 nafar yoshlar ishli bo'lgan. Jumladan Qumqo'rg'on tumanida yoshlar daftariga kiritilganlar soni jami 6428 nafarni tashkil etadi. Shulardan biri tumanning Neftchilar mahallasida istiqomat qilib kelayotgan tadbirkor Mirolim Rahimqulovdir. Mirolim bilan suhbatlashar ekanmiz, u 2 oy oldin nima ish qilishni bilmay boshim qotib yurgan edi. Ishtiyoq va g'ayrat bor edi-yu, mablag' masalasi meni o'ylantirardi. U ham hal bo'ldi. Sektor rahbari ko'magi bilan faoliyatimni kengaytirdim, deydi yosh tadbirkor. Baliqchilikda rivojlantirish dasturini ko'tarib borgandim, qo'llab-quvvatlab. Prezidentimiz tarafidan ajratilgan o'sha yoshlarga berilgan imtiyozli kreditlar bizga ajratildi. O'shandan foydalanib shu mana shu inkubatsiya sexini tashkil qildik. 2 oy mobaynida shu baliqchiligimizda
ortirgan daromadimizni mahallamizga bir yangi novoxona qurdik. Qumqo'rg'ondan Sho'rchi tumaniga o'tamiz. Bugungi kunda tumanda yoshlar daftarga kiritilganlar soni 4265 nafar bo'lib, ular bilan har to'rt sektor rahbarlari ham hamkorlikda ishlab kelmoqdalar. Boboyor Menqobilov shulardan biri. Qahramonimiz tumanning tijorat banklaridan 220 million so'm kredit olib, mahalla yoshlari uchun mini futbol maydonchasini qurdi. 220 million kredit olib, osha stadionni qurdik. Bunga talab kuchli qishlog'imizda. Kishi o'rni 10 dan ziyod bo'ladi, xudo xolasa. Voxaning Uzun tumanidagi Oqtumshiq mahallasida istiqomat qilib keluvchi Ramazon Ro'ziboyev tengdoshlari kabi 4 oy oldin ishsiz edi. Oliygohni tamomlagan Ramazon tumanidan o'z sohasi bo'yicha ish topa olmaydi. Bu esa uning yoshlar daftariga ismi kiritilishiga sabab bo'ldi. Yoshlar uchun yaratilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalangan qahramonimiz 100 million so'm kredit olib, uch aka-uka korxonasini tashkil etdi. 16 ta tikuv mashinasi olib kelingan kichik korxonada bugungi kunda mahalladagi temir daftar va ayollar hamda yoshlar daftarlarida ro'yxatda turgan xotin-qizlar ish bilan ta'minlandi. Buxoro neftni qayta ishlash zavodi 1997 yil 27 avgustda ishga tushirilgan bo'lsa, joriy yilda tarixda ilk marta O'zbek neftgaz aksiyadorlik jamiyati tashabbusi bilan ushbu yirik ishlab chiqarish majmuasiga press-tur tashkil etildi. Ommaviy axborot vositalari xodimlarini zavoddagi ishlab chiqarish jarayonlari, yangi mahsulotlar bilan tanishtirishni maqsad qilgan tadbir tafsilotlari navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Cho'l bag'rida joylashgan ulkan salohiyatga ega korxonani sahrodagi mo'jizaga qiyoslash mumkin. Oddiygina misol, dastlab uning hududiga kiraverishdan boshlab ko'zga tashlanadigan obodlik, orasalik va barpo etilgan yashilliklar press-tur qatnashchilari e'tiborini o'ziga tortdi. Zavod mutaxassislari ishtirokida ilk tanishtiruv jarayonlari, favqulodda hodisalarning oldini olishda to'plangan tajribalar, gazdan qutqaruv xodimlari faoliyati, sog'lomlashtirish markazi haqida bordi. Shunisi e'tirofga sazovorki, o'tgan yili zavod tashabbusi bilan pandemiya sharoitida aholi salomatligi uchun 60 tonna kislorod yetkazib berildi. Keyingi 2 yildan ortiq vaqt davomida iste'molchilar ehtiyojini to'la-to'kis qondirish maqsadida bu yerda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar sifati tubdan yaxshilanishi barobarida ularning tubi ko'paytirilishi uning turdosh korxonalar orasidagi mavqeini keskin oshirdi. 2020 yili biz katalizator yangi sotib oldik. Oldimizga qo'ygan maqsadga ham erishdik. Mart oyida birinchi Euro 4 5 mahsulotni ishlab chiqardik. Bunga biz laboratoriyani ham qaytadan jihozladik. 95 quvvat benzinni ishlab chiqarish yo'lga qo'ydik. Bu benzinni ham o'zini 800 litr olib olib Germaniyaga Mercedes-ni dvigatelga kvalifikatsion ispitani o'tkazdik. 205 gektar maydonda joylashgan zamonaviy ishlab chiqarish majmuasida shu yil yanvar oyidan boshlab quvvat brendi ostida AI95 rusumidagi avtobenzin ishlab chiqarilishi zavoddagi olib borilgan texnologik yangilanishlar samarasidir. Umuman olib qaraganda o'tgan yili korxonada jami 243 ming tonna benzin ishlab chiqarilganligi yurtimiz iqtisodiyoti va aholi ehtiyojlarini qondirishda muhim qadam bo'ldi. Jurnalistlar zavoddagi har bir muhim nuqta va jarayonlar bilan birma-bir tanishtirildi. Yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish maqsadida poytaxtimizdagi Navruz bog'ida ochiq osmon ostidagi yoshlar festivali o'tkazildi. Unda 6000 dan ziyod yoshlar ishtirok etdi. Bu kabi tadbirlar poytaxtimizning istirohat bog'lari, saylgohlarida har hafta davomida davomli tarzda o'tkazib kelinmoqda. Hozir shu haqda. Festival doirasida bog'ning turli joylarida kitoblar ko'rgazmasi, tasviriy san'at yo'nalishidagi tanlovlar tashkil etildi. Bundan tashqari sportning shaxmat, shashka, karate, taekvondo, badiy gimnastika, boks turlaridan sportchilarning chiqishlari namoyish etildi. Yigitlar esa arqon tortish musobaqalarida o'zaro bahslashishdi. Biz marafonga taekvondo bitta sport turidan tashrif etdik. Bu yerda biz o'z namoyishlarimizni ko'rsatdik va marafon yaxshi o'tyapti. Shuningdek, festivalda estradamizning yorqin yulduzlari ishtirok etgani bayramga yanada ko'taring kayfiyat ulashdi. Tadbirga bolam bilan keldik. Tadbir yaxshi o'tdi, o'ylamagan edik. Kutmadik mana bu gapini. Yaxshi o'tdi. Amfiteatrni to'ldirib turgan poytaxtlik yoshlar ular bilan birga qo'shiqlar kuylab, sho'x ohanglarga raqsga tushdi. Ko'pchilikning e'tiborini tortgan mavzu Bektemir Meliqo'ziyevning 4 yillik dislokatsiyasi aslida nima sababdan kelib chiqdi? Vaziyatga izoh berildi. Joriy yilgi bahslarda Barselona va Bavariyaning dodini bergan PSG'ning Manchester City'ga tushib o'tmadi va Parijda bo'lgani kabi Manchesterda ham mag'lubiyatga uchradi. Sportga oid boshqa xabarlar bilan dasturimizni davom ettiramiz.
Xabar berganimizdek, professional boksda faoliyat olib borayotgan Bektemir Meliquziyev Xalqaro boks federatsiyasi tomonidan 4 yil muddatga diskvalifikatsiya qilindi. Shu sababli bokschi bilan yuzaga kelgan bu vaziyat borasida O'zbekiston boks terma jamoasi katta murabbiyi To'lqin Qilichev izoh berib o'tdi. Bektemirning ushbu chetlatilishi doping sabab emas, chetlatish uchun turli sabablar bo'lishi mumkin. U yerda ba'zi majburiyatlar bor va bularning bajarilmasligi diskvalifikatsiyaga olib keladi. Hozirda diskvalifikatsiya sabab ko'pchilikning xayoliga u doping iste'mol qilgan ekan degan fikr kelmoqda. Ammo aslida unday emas. Bektemir bu vaziyatda va'da majburiyatini bajarmagan, ya'ni doping ofitserlari uni tekshirish uchun borgan vaqtda Bektemir Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qiladigan manzil eshigi qulf bo'lgan va ular qaytib ketgan. Ikkinchi marotaba esa u mashg'ulotlarda bo'lgan. Uchinchi vaziyatda Bektemir aeroportda bo'lgan, chunki u o'shanda Yordaniyadagi Osiyo Okeaniya litsenzion musobaqasida qatnashish uchun yo'l olayotgandi. Ana shu uchta holat diskvalifikatsiyani keltirib chiqardi. Ammo bu uning qonida doping bor yoki mana shunday taqiqlangan moddalarni iste'mol qildi degani emas. Eslatib o'tamiz, biroz oldin bu vaziyat Meliquziyevning professional faoliyatiga ta'sir qilmasligi aytilgandi. Bokschi 19-iyun kuni Gabriel Rosadoga qarshi ringga chiqadi. Ayni vaqtda u super o'rta vazn toifasida WBA reytingida 7-chi, WBO reytingida 12-chi o'rinni band etmoqda. Manchester City va Paris Saint-Germain bu ikki jamoa o'rtasida kechgan Yevropa Chempionlar Ligasining yarim final javob bahsiga guvoh bo'ldik. O'yin tezkor gol bilan boshlandi. Qarshi hujumga o'tib ketgan City vakillari Riyad Mahrezning goli tufayli oldinga chiqib olishdi. Jamoalar shu hisobda tanaffusga yo'l olgan bo'lsa, ikkinchi bo'lim voqealarga boy bo'ldi. Butun jamoa bo'lib oldinga intilgan parijliklarning barcha harakatlari besamar ketaverdi va aksincha yana qarshi hujum natijasida gol o'tkazib yubordi. Yana Mahrez o'z nomini tabloga yozdirib qo'ydi. Oradan ko'p o'tmasdan Angel Di Maria raqibga ochiqchasiga zarba berdi va Bjorn Kupers to'g'ridan to'g'ri qizil kartochka bilan siyladi. Natijada shundoq ham qiyin vaziyatga tushib qolgan Paris Saint-Germaining ahvoli yanada og'irlashdi. Ularning harakatlari esa samarasiz yakunlandi. Shu tariqa Manchester City o'z tarixida ilk bora Chempionlar Ligasi finalda ishtirok etadigan bo'ldi. Qayd etish joiz, Guardiola bu borada Carlo Ancelotti'ning rekordini yangiladi. Shaharliklarning finaldagi raqibi bugun bo'lib o'tadigan Chelsea Real o'rtasidagi uchrashuvdan so'ng aniqlanadi. Xabaringiz bor, Madridda kechgan dastlabki bahsda 1-1 hisobidagi durang qayd etilgan edi va javob uchrashuvi murosasiz kurashni taqdim etishi aniq. Ko'pchilik bu borada Chelsea'ning imkoniyatini yuqori baholamoqda, ammo Real bu musobaqaning haqiqiy egasi ekanligini unutmaslik lozim. Ular bunday uchrashuvlarda ishtirok etaverib, didasi qotgan va katta tajribaga egadir. Garchi ular hozir barqaror o'yin ko'rsatmayotgan bo'lsa-da, har qanday holatda ham xavf kutish mumkin. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Voqealar rivojini esa Yangi Davr ko'rsatadi. Yoshlar teleradio kanali o'z taqdimlarini davom ettiradi. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Omon bo'ling. Xayr.